Ostonangizni supurgani keldik. Yo'q, mana yo'q, Bobomurod. Kechiring, dada, yuzga oyoq qo'ydim. Ya, ko'rdingizlarmi? Ikkita ot keldi buni orqasidan. Minamiz, minamiz. Desangiz, sizda bir bulbul bor ekan. Ko'rasanlarmi? Bizni bulbulchaga kelibdi ular. Gerdan bulbulmi, qarg'a bo'lgandir saniki qachon. Bizniki Burgut, endi nima deyapsan? Bobomurodga sovchilikka kelgan. Ha. Sovchilik deng. Endi kelin siz menimcha. Kelinman, bu kishi onam. Ya onajonizmi siz? Xudo qilaylik bizim. Jonim, xudom o'zimni. Yashirtirchilar mehmonxona ko'yloni hayvonmakka. Erkak bu qitsa kalti. Bugun oqlig'imni berib yoraman. Ya, mana qara, ey, bir bu pechka madonga tiqib yoraman. Tur yoqma. Ey, iflos, ey, o'ylay jirtillab. E'tibor bermang. Xullas, o'g'lingizni olib ketamiz. Biza bilan ichki yov bo'lib yashaydi. Nimalar deyapsiz, ey? Ya. Dada, mani ular berib yorma. Dada, Dada dema, endi sen o'zingni otang, oilang bor. Ey, dadajon, mani berib yormang. G'ayba, to'ylama. Zakonni tuyliq, tuyliq, tuyliq. Kir, eshikni qulflaylik, shundan qaytib qolmasin. Yo, yo, yo.